Assalomu alaykum hammaga. Mana 07 sotiladi. Yili 2007-yil ekan. Rossiyada ishlab chiqarilgan. Holati yaxshi. Bu ko'p haydalmagan mashina ekan. Ko'proq turgan bir joyda. Mana balonlari o'rta hol. Salonda görəmiz. Salonam həmən əsası joydı. Maşında sastiyanası yaxşı, yürüşəyəm. Bəqə aybi yox. Ciddi aybi yox. Maşında. Şuna olasız bemalol ustaga ko'rsatmasdan turib ham bemalol haydab ketaverasiz. Gaz bor, 65 litrli gaz baloni bor. Mana. Bu moshin purishdi moshini emas. Tayyorlanmagan, shunday. Egasi sotmoqchi ekan. Pul zarurligi uchun sotilyapti bu moshina. 21 milyon bo'lsa beraveraman deyapti. Narxi yana savdolashasizlar. Mashina holati zo'r. Agar bemalol 97lik 535 66 46 nomerga bog'lanib gaplashib olishingiz mumkin egasi bilan. Denovda mashina sinanik aniqroq.